Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Ko'rayotganingiz siz tarixni bilasizmi ko'rsatuvi. Bu ko'rsatuvimizning ishtirokchilari esa tarixga qiziqqan barcha yurtdoshlarimiz, ya'ni siz ham. Biz hozir poytaxtimizning markaziy xiyobonlaridan biri Amir Temur xiyobonidamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda Amir Temur bobomizning baland va mahobatli haykali qad rostlab turibdi. Biz esa siz bilan bu yerda yurgan yurtdoshlarimizning bilim va qiziqishlarini sinovdan o'tkazamiz. Siz tarixni bilasizmi? Qani ketdik. Yoshligidan bo'lgan do'sti. Mirzo Ulug'bek Amir Temurga kim bo'ladi? O'rtoqlarimdir. Men haligi boshim gangib qoldi meni o'zim. Siz Turkiyadan keldingizmi? Turkiyadan keldik, evet. Antalya'dan geliyorum. Qarshimizda haykalda kim tasvirlanganligini bilasizmi? Amir Temur biliyoruz. Qarshimizda turgan haykalda kim tasvirlanganligini bilasizmi? Alisher Navoiy. Amir Temur O'zbekistonning qaysi hududida tug'ilgan? Qaysida? Ey, nega o'chadi? Ko'zi ochiq-ku. Eslamayman, esimda emas. Qashqadaryo viloyatida tug'ilganlar, Xo'jayilg'or qishlog'ida. Amir Temur Yakkabog'da, Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida tug'ilgan. Yo, tarixi ancha bo'ldi o'qimaganimga. Olim tayam juda yaxshi yigit. Shu shaharda qaysi bir institutda o'qiydi bu? Olim. Adashmasam, Samarqandda bo'lishi kerak. Xartangmi-da? Samarqand emasmi? Yo. Xartang qishlog'ida yashaydi kerak. Nima sekamiz? Shahsav shahrini shu Yakkabog' bilan o'sha o'rtasida deb eshitganman. Yo'q, Firoy. Na qadar zo'r. Tarifga so'z yo'q. Amir Temurning nechta o'g'li bor? Amir Temurda menimcha 4 o'g'li bo'lgan, adashmasam. 4 ta o'g'illar bo'lgan. Uni ham bilmayman. 4 ta. 3 ta yo 4 ta bo'lganda. Adashmasam 4 ta. Ma'lum. Yo'q, unaqa ma'lumot bermayman. 4 ta o'g'li edi, adashmasam. 3 ta? 7 ta. Yo'q, buray. Jumlalarni, so'zlarni qaranglar. Bu gaplar hali hol va zo'rini endi eshitasiz. Xo'p, o'g'illari soni to'rtta. Ha, to'rtta ekan. 5 ta bo'lishi kerak. Voy, voy tetagi. Voy tetagi. Yo'q, voy tetagi. Dasay bir pas shuda sabr qiltiring. Toba, buni qiyin ishni qaray. Voy, butun qishloq sharmanda qildi. 4 ta o'g'li bo'lgan. Qizlari ham bo'lganmi? 2 ta qizi bo'lgan. Juda ham to'g'ri javob beryapsiz. Qizlari oldin tug'ilganmi, o'g'illari oldin tug'ilganmi? Adashmasam bitta qizi oldin tug'ilganda. Yaxshi, biroz adashdingiz. Ikkala qizi ham o'g'illardan oldin dunyoga kelgan. Amir Temurda o'g'illarni tartib bilan sanab bera olasizmi? Eng kichkinasi Shohruh Mirzo, keyingisi kattasi Jahongir Mirzo, Umar Sheyx Mirzo, Miron Shoh Mirzo, Shohruh Mirzo. Juda ham to'g'ri. Amir Temur o'zidan keyin taxt vorisi qilib kimni qoldirgan? Birinchi Sulton Muhammad qoldirgan, keyin vafot etgandan keyin Pir Muhammad qo'ygan. Juda ham to'g'ri. Pir Muhammadga taxt nasib qilganmi? Yo'q, hali sulton egallagan. Katta o'g'illarning ismi kim? Jahongir Shoh. Katta o'g'illari Umar Sheyx Mirzomidi? Katta o'g'lining ismi Shoh Jahon. Jahongir Shoh. Yo'q, bilmayman. Shoh Jahon emasmi? Yo'q, ismi. Bilmasa ekanmi, uzr. Islom emas, lekin to'rtta edi adashmasam. Bilmasa ekanmiz. Yo'q, aytib berolmayman, o'zimdan chiqqan. Jahongir Mirzo. Shoh Jahonmi? Shoh Jahon. Yo, nevaralari bo'lganmi? Mana tarixchimiz, yurakmi? Boburni taniyman. Bobur Amir Temurni o'g'limi? Yo'qmi? Yo'q. Bu saltanatiga qo'sha olmagan. Amerika? Yo'q. Yo'q. Nega Amerika yo'q deyapsiz? Yevropaga uchib olgan edi unik. Amerikaga bormagan. Qisman bo'lishi kerak Janubiy Amerika taraf.
Америка қытасы это остров мысалы. А, не знаю. Кірмесе керек, кірмесе керек. Америка қытасы облысы керек. Жоқ, э? Жоқ. Планда болмаған, яғни басып алыс үшін. Сіз кешірің. Басқа махал келерсіз. Крикет. Sizga bitta surat ko'rsataman, unda kim tasvirlanganligini aytasiz. Bu kim? Mirzo Ulug'bek. Bobur. Yaxshilab qarang, Bobur master balkim. Bobur Mirzomi? Men qarang, sizni grimda tanimayapman. Kimsiz? Mirzo Ulug'bek. Bobur. Boburga o'xshaydi, lekin Bobur emas. Yaxshilab qarang. Semir, adashdingiz? Yana adashdingiz. Yana adashdingiz. Alisher Navoiy. Salomat bo'ling, domlay. Ulug'bek tus qayerda adashmasin. Qara, bilmayman. Zahiriddin Muhammad bo'ldi. Alisher Navoiy. Ты что? Мирза Ulug'bek. Ну нет. Мирза Ulug'bek тут қара компсам, компс тут могло бы струпты. Damla ye, kelleni işletiş gerek. Mırza oğlu. Mırza oğlu. Sahirdin Muhammed oğlu. Mırza oğlu bek. Mırza oğlu bek. Mırza oğlu bek. Bu oğlu bek Mırza. Salamu aleyküm. Kilin herkese yaprak olayım. Yo, bari bu kamera yok ilgendi. Yo, oson savol. Men bu kim deb savol beraman faqat. Men bu haykal kim? Bo'pti uka. Shoshmasdan bitirib ko'r ishlaringni. Siz qayerda istiqomat qilasiz? Toshkentda, O'zbekistonda. Toshkent viloyatidami, Toshkent shahridami? Viloyatda. Toshkent viloyatining qaysi hududidan? Bektemir. Nega o'sha istiqomat qiladigan hudud Bektemir deb nomlanganligini bilasizmi? Bek Temir da. Nomi bilandirdi, Amir Temir, Bek Temir. Demak, kimningdir nomiga qo'yilgan demoqchisiz? Naqa deb o'ylayman, ha. O'zbekistonning qaysi hududida istiqomat qilasiz? Samarqand. Samarqandda bo'lsa, Ulug'bekni bilmasligingiz mumkin emas. Samarqandni qayerida? Qaysi qishloqdami? Samarqand-Qo'rg'on shaharida. Qo'rg'on so'zi ma'nosini bilasizmi? Hudud kattalar uchun Qo'rg'onda, Samarqandning katta tumani Qo'rg'on bo'ladi. Samarqand viloyatining tumanlari ichida kattasi Samarqand, Qo'rg'on bo'ladi. Faqat hududi kattaligi uchun Qo'rg'on deb nomlangan-a? Shunaqa eshitganman. Siz O'zbekistonning qaysi hududida istiqomat qilasiz? Toshkentda. Mahallangizning nomi nima? Bog'shamol mahallasi. Nega aynan Bog'shamol deb nomlangan? Yo, bunisini bilmayman. Siz O'zbekistonning qaysi hududida istiqomat qilasiz? Farg'ona. Farg'onaning aynan qayerida? Bog'dod tumani. Bog'dod so'zi ma'nosini bilasizmi? Bog'dod so'zini? Yo'q. O'zbekistonning qaysi hududida istiqomat qilasiz? Toshkentda. Shahridami, viloyatdami? Toshkent shahrida. Qaysi ko'chasida? Xo'p, ko'cha nomi Farg'ona yo'lida. Mahalla nomi bilasizmi? Mahallani yo'q, bilmayman. Siz O'zbekistonning qaysi hududida istiqomat qilasiz? Xonobod, Sergeli Xonobod. Xonobod so'zining ma'nosini bilasizmi? Yo'q. Siz Shahrisabzni qayerda istiqomat qilasiz? Yo'q, men Kitob tumani, Kitob tumani. Kitobni qayerda istiqomat qilasiz? Doniyor shayx. Doniyor shayx tarixini bilasizmi? Doniyor shayx. Shayx o'tganda eshitganman. Damla, ey, kallani ishlatish kerak. Siz qayerda faoliyat olib borasiz? Men o'zim mehmonga kelganman Qozog'istondan. Ha, qozog'istonlikmisiz? Qozog'istonlik o'zbeklardan, ha? Juda ham yaxshi. Qozog'istonlik o'zbeklar ham Amir Temurni juda ham yaxshi tanishadi, to'g'rimi? Tanishadi. Yaxshi. Qozog'istonning qaysi hududida istiqomat qilasiz? Chimkent shahrida. Chimkent so'zining ma'nosi nima? Chimkent so'zining ma'nosi? Nega qaytmaysan? Tavba qildim-da. Qachongacha yuzimni shuvit qilasan? Bilmaskanman. Qarshi shahrining qaysi mahallasida turasiz? Bog'obod. Bog'obod mahallasida. Bog'obod so'zining ma'nosi nima? Tipa
چه توشی ساد؟ Tarixni bilmasdan turib kelajakni oydin ko'rib bo'lmaydi. O'tmishingiz va o'tmishimizga nazar soling. O'zbekiston tarixi telekanalini ko'rishda davom etingiz, zero biz siz uchun harakatdamiz. Xayr, salomat bo'ling.